Mana qadrli kuzatuvchilar, demak 20-dekabr 2021 yil, mana benzin narxi bilan bog'liq tushgan degan gaplarni eshitgandik. Qani hozir mana yonib quyish shoxobchalariga kelyapmiz. Bu yerda Sergelidagi, ya'ni o'z nefti gazni yonib quyish shoxobchasiga kelyapmiz. Bu katta o'sha betonka yo'li bo'yida joylashgan. Mana avtomobillar aynanchagina turna qator bo'lib turibdi. Chunki keyin paytda O'zbekistonda benzin narxini keskin oshishi odamlarimizning ancha kayfiyatini buzdi. To'g'risi yangi yil arafasida shundoq ham o'zlari arang yashayotgan, iqtisodiy ahvoli juda ham yaxshi bo'lmagan odamlarimizga bu benzin narxlarini oshishi ancha ta'sir qildi. Chunki narx-navo bilan olayotgan oylik maoshlarning o'rtasida keskin farq bor. Men har doim mana shu yerda ishga o'tayotganimda qarayman, yo'l bo'ylarida turgan erkak va ayol mardikorlarimiz, mardikor deymiz endi, xafa bo'lishmasin, chunki ish bo'lmagandan keyin shunaqa ish qidirib yurganlarni mardikor, gastarbayter deb ishlayapti, chetga chiqqanlarni. Shularni ko'rib o'ylab qolasanda kishi, bizda mana dunyoni boshqa bir na yerosti boyliklari bo'lgan mamlakatlari, na tilla, na gaz, neft mahsulotlari bo'lmagan mamlakatlarning aholisi juda yaxshi yashayapti, iqtisodiy ahvoli juda yuksak. Ularda asosan qonun ishlayotganligi uchun bo'lsa kerak, adolat tamoyillariga rioya qilingan holatda tizim joriy qilingani uchun. Qolaversa, bugun biz xalqimizni asosiy qismi, mana katta yo'l bo'yi turibmiz, ko'rib oling, asosiy qismi xorijda ishlayotgan mardikorlarimizni olib kelayotgan daromadlari hisobiga tirikchilik o'tyapti, to'g'risini aytish kerak. To'g'ri, bizda ham yangi ish o'rinlari barpo qilinyapti, mana biz o'zimiz joylarga chiqqanda ko'ramiz. Lekin yangi ish o'rinlarini barpo bo'lishi yaxshi, albatta. Bu xalqimiz uchun va chetga mahsulot chiqarishimiz uchun yangi korxonalarni barpo bo'lishi tabiiy holatda yaxshi, lekin u yerdagi o'rinlarni ish oylik maoshlari ancha past. Lekin yaqinda men Chilonzor tumanidagi Tirsoqobod degan mahallada bir tadbirkor ayol bilan suhbatlashdim. Tikuvchilik fabrikalari bor ekan, Muhabbat familiyalari Muhammedova shekilli, adashmasam agar. Mana shu ayoldagi shu insofni, diyonatni ko'rib to'g'risi havasim keldi. Rossiya Federatsiyasiga mardikorlik ketmoqchi bo'lgan bir necha oilalarini, turmushlarini buzilishini ham oldin olibdi, chunki uni korxonasida ishlayotgan har bir tikuvchi ayol uchun 4-4.5 million miqdorda so'm miqdorda oylik maosh berilyapti ekan. Mana shunaqangi ishxonalarni ko'paytirishimiz kerak. Endi mana biz neft mahsulotlari bahonasi bu gaplarni gapirib olyapmiz. Yo'llarimizga qarasak, yo'llarimizda nihoyatda ko'p radarlar, kameralar ko'zimiz tushadi, chunki kamera va radarlarimiz albatta bu o'sha tezlikni oshirishni oldini olish maqsadida qilingan deb aytilyapti, lekin jarimalar otni kallasida bo'lgani uchun bu haydovchilar bugun radarga qarab, kameraga qarab, yo'lga qarashni unutishyapti. Natijada avariyalar ko'payganligini kuzatyapmiz. Demak, jamiyatda qanaqangi og'riqli nuqta bor ekan, uni qonuniy aql tafakkur va adolat bilan yechish yo'llarini o'ylashimiz kerak ekan. Mana hozir, demak, bu yerda mana Sergelidagi o'sha o'z nefti gazining yonib qo'yish shoxobchasida AI92 benzini narxi 1 litr 9600 so'm, 80 AI80 markali benzinning narxi 6500 so'mga tushibdi. Albatta yaxshi bu, lekin bizning odamlarimizning oylik maoshlariga nisbatan olib qaraganda bu yaxshi narx emas. Qolaversa, AI80 markali benzinni hatto Qozog'iston Respublikasida foydalanishmas ekan, chunki sifati yaxshi bo'lmaganligi uchun bu benzindan voz kechgan. Bizda hali ham 6500 so'm bo'lganga odamlarimiz xursand bo'lib yuribdi. Mana yana qaraymiz, 6500 so'm ekan AI80 markali benzin. Holbuki hali aytdim-ku, Qozog'istonda sifat nihoyatda yaxshi bo'lgan 92-95 markali benzinlar sotuvga chiqarilgan, 80dan voz kechgan, chunki 80 markali benzinni sifati yaxshi emas. Bu mashinani ehtiyot qismlari ishdan chiqarishi mumkin. Keyin bizni xorijdan keltirilayotgan, Rossiya Federatsiyasidan olib kelinayotgan benzinlar narxini biroz ko'zdan kechirsangiz, Qozog'istonda olib kelinayotgan benzinlar narxiga qaraganda ancha qimmatligini ko'rasiz. Holbuki sifat nuqtai nazaridan ham Qozog'iston benzinlari Rossiya Federatsiyasining benzinlaridan bir necha barobar yaxshi ekan va arzon, uni ustiga sarf xarajat ham kam bo'ladi, chunki Qozog'iston bizga nihoyatda yaqin qo'shni respublika, qardosh, qondosh respublika.
E80 markali benzinning 1 litrini mutaxassislarning fikriga qaraganda 3,5-4 ming so'mga tushirsa bo'ladi, deyapti. Nima uchun bu haqda o'z nefti gaz mutasaddilari va xususiy tadbirkorlarimiz e'tibor qolishmayapti. Qolaversa xususiy tadbirkorlarimiz endi dunyoni bozorini o'rgangandan keyin o'ylashlari kerak. Qaysi mamlakatdan olib kelinayotgan benzinning sifati va narxi bizni cho'ntagimizga to'g'ri keladi. Demak, Rossiya Federatsiyasidan olib kelinayotgan benzinga qaraganda Qozog'istondan olib kelinayotgan benzin hamma tomonlama qulay deyishyapti mutaxassislar. Xususiy tadbirkorlarimiz, benzin bilan neft mahsulotlari bilan shug'ullanadigan, sotadigan xususiy tadbirkorlarimiz va o'z nefti gaz mutasaddilari endi jiddiy o'ylashlari kerak. Insof ham kerakdi odamga endi baribir. Shu xavf tufayli siz ham cho'ntagingizni qappaytiryapsiz. Tadbirkor ham, o'z nefti gaz mutasaddilari ham, boshqalar ham. Shunday ekan, siz naf ko'rayotgan xalqni tashvishlari haqida siz ham bosh qotiring. Chunki biz hammamiz mana shu vatanning farzandlarimiz, shu vatanimizni, shu xalqimizni quvonchlari ham bizning quvonchlarimiz, shu vatanni, shu elning tashvishlari ham bizning har birimizning tashvishlarimiz. Shunday ekan, bizning jarayonlarimizni kuzating. Sizga esa kuzatib, bizni ko'rganingiz uchun tashakkur aytamiz. Omon bo'linglar.